Get ready with me qizlar. Bugun angliyskidan imtihonim bor. Sizlar bilan birga tayyorlanamiz. Birinchi bo'lib shunaqa 600 minglik futbolkamni kiyib olamiz. Bu shunga arziydi, ishoninglar menga. Juda ham o'zgacha printda o'zimizning milliy brend. Ustimga shunaqa kiyib oldim. Atirlarimni endi sepayotganimda ikkita bolam oldimga kelib qoldi. Ularni aldab-suldab oyimlarga tashab ketdim. Bilmaganlar uchun 3 ta o'g'lim bor: Salih, Sulayman, Salman. Imtihonimga 1 soat vaqtim bor edi. Ozgina ovqatlanib olish uchun o'zim yaxshi ko'rgan pekarnyamga kirdim. Ardus filialiga, bu Alayski bozorining to'g'risidagi domlarning orqasida joylashgan juda ham shinamgina joy. Nimadir yeb olish uchun kassaga o'tgandim. Kassadagi yigit aytib qoldilar, agar sendvich olsam 50% skidkada kompotni xarid qilishim mumkin ekan. Men bu imkoniyatdan foydalanib tezda o'zimga zakaz qilib oldim. Qulayigina o'tirib olib, darslarimni ozgina qaytarib angliyskida imtihon topshirish moqchi bo'lganlar, men juda ham ko'p dekretda o'tirib qoldim 3 ta bola bilan. Bu yil magistraturaga kirmasam bo'lmaydi. Bilasizlar, Sampina tugatganman. Будущий vrachman, xudo xohlasa. Filial ikkita qismdan iborat. Birinchi va podval qismi. Podval qismida детский kichkinagina zonachasi ham bor. Joy juda ham udobniy, shinamgina. Lokatsiya esa Qoq, Toshkentning o'rtasida joylashgan. Zakazlarimni tezda olib kelib berishdi, isitib, men maza qilib yeb oldim. Imtihonga ham kirib chiqishga ulgurdim. Imtihondan kadrlar olmay qo'ya qoldim. U yoqda ozgina yig'lab olganman ham. Birinchi leveldan o'ta olmasdan ikkinchisidan o'tib ketganman. 3 ta bola bilan imtihon topshirish, o'qish juda ham qiyin bo'lyapti. Zato maza qilib qornimni to'yg'izib, sendvich bilan kompot